Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikada fast food, xohlagan ovqatingizni qo'lingizga tezgina tutqazadigan kafelarning ishchilari va ularni qo'llab-quvvatlaydigan odamlar minimal maosh haqini oshirishni talab qilib namoyishlar o'tkazmoqda. Harakat mamlakat bo'ylab kengayish umidida. Maqsad minimal ish haqini soatiga 15 dollargacha ko'tarish. Hozir federal miqyosda soatiga o'rtacha 7 dollar 25 sent to'lanadi. Prezident Barak Obama uni 10 dollar 10 sentga oshirmoqchi. Shtat-mashtat hozircha turlicha manzara. McDonald's, Subway, Burger King va boshqa fast food kafelarida ishlovchi oshpazlar va kassirlar New York hokimiyati yonida to'planib qo'shimcha maosh talab qildi. Aksariyati 2 ishda ishlashga majbur. Soatiga 8 dollar 75 sent olaman. 8 yarim yil ishladim bir joyda, ammo haligacha na maoshimni ko'tarishdim, na hayotimni tebratishga yetarli pul olaman. Haftasiga 40-50 soat ishlayman, ammo pulim ijaraga to'lashga yetmaydi. Oziq-ovqatni esa davlatdan oladigan moliyaviy yordam hisobiga xarid qilaman. Yana bir namoyish Chicago shahrida bo'lib o'tdi. U yerda ham maosh soatiga 8 dollar 25 sent. Ishchilar hayotdan qiynalayotganini aytadi. Chicago'da bunday maoshga yashash juda qiyin. Bir xonali uyni ijaraga olish oyiga 850 dollardan 1000 dollargacha. Boshqa narsaga pul qolmayapti. Shifokorga yetish, doktorga, axir tibbiy sug'urtam yo'q. Kasal bo'lsam ham ishdan javob ola olmayman. Pul yo'qotaman o'sha kuni uchun. Chicago shahar kengashi merning 2019-yilgacha minimal ish haqini shahar miqyosida soatiga 13 dollarga ko'tarish taklifi bo'yicha ovoz berishi kutilmoqda. Ammo kichik biznes egalari shahar ularga yordam bermasa, maoshni oshira olmasligini aytadi. Agar qaror qabul qilinsa va bu ish to'g'ri yo'lga qo'yilmasa, biz xizmatlarimiz va mahsulotlarimiz narxini ko'tarishga majbur bo'lamiz. Boshqalar nazarida esa maosh yaxshiroq bo'lsa, ishchilar ham samaraliroq ishlashadi. Har bir tadbirkor ishchilari yaxshi bo'lishini istaydi. Ammo namoyishchilar nazarida ularning arzon mehnatidan yirik korporatsiyalar foyda ko'ryapti. This is not right. Because these corporations are korporatsiyalar milliardlab dollar foyda olyapti, ishchilariga esa yetarli haq to'layotgani yo'q. Bu adolatdan emas. Nega bunday qilishadi? Axir bizga ko'proq to'lashga qurbi yetadi ularning. To'lagisi yo'q, xolos. Fast food kafelari tarmog'ining izohi shuki, oshxonalarni mustaqil tadbirkorlar yuritadi va xizmatchilarga ham maoshni o'shalar to'laydi. Namoyish yetakchilarining aytishicha, Amerikaning 190 shahrida rejalangan chiqishlarga uyda qariyalarga qarovchi ishchilar va aviakompaniya xizmatchilari ham jalb qilinadi. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Eslatib o'taman, so'nggi yangiliklar va ular tahlili bilan internetdagi sahifamizda tanishib boring. Dasturimizni yakunlar ekamiz, sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizdan tinchlik va baraka armasin. Xabar bo'lsa, faqat xush xabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.